Как поговорили? Я просто ему сказала не возвращаться никогда в мою жизнь. Что он сказал? Он тупо промолчал. Но что на самом деле я хотела сказать? Hajringda kechalari tong yutganimda sen qaysi ko'zlarning tubiga boqding? Men seni tomchidan qizg'onganimda sen qaysi loyqalarning suvida oqding? Kechirim so'rama, endi befoyda. Ayriliq bizga soyasin soldi. Xudo saqlab qoldi qaysidir joyda, kechirmoqligimga salgina qoldi. Men qirg'oq emasman, ketgan to'lqinni qayta quchoqqa olgudek sharti. Men qabul qilmayman qayta hech kimni va men ishonaman faqat bir marta.